Katta biznes loyihasi uchun joy qidiryapsizmi? Diqqat qiling. Siz izlagan imkoniyat mana shu bo'lishi mumkin. 50 sotix noturar joy sotilmoqda. Bu degani maydoni 5000 kvadrat metr. Pishiq g'ishtdan qurilgan, ichida ofis xonalari bor. Suv va svet ikkita liniyadan tortib kelingan. Gaz, kanalizatsiya va internet ham mavjud. Hattoki alohida 630 kilovatlik transformatori ham bor ekan. Tomi shifer qilingan, ustiga loy bosilgan, hudud beton devor bilan o'ralgan. Katta yuk mashinalari bemalol kirib chiqadi. Angarning balandligi 9 metr bo'lsa, uzunligi 50 metr, eni esa 18 metr. Kirish qismini ikkita tarafdan qilsa ham bo'lar ekan. Hozirgi holida ishlab chiqarish, ombor yoki biznes uchun juda ham qulay holda. Ucell antennasi ijarada turibdi. Yiliga 10 million so'm atrofida daromad keltiradi. Istasangiz binolarni buzib, kottejlar qurib, yangi loyiha boshlash imkoniyati ham bor. Narxi 290 ming dollar. Yana kelishsa bo'ladi. Manzil Farg'ona shahar, 5 bola, 8-mart, Gosnabdan keyingi mahallada, 43-maktab yonginasida joylashgan. Telefon raqamlari ekranda, bu yog'ini bemalol kelishaverasiz. Bu joy sizning biznesingizni yangi bosqichga olib chiqishi mumkin. Videoga like bosib qo'ying, yaqin biznesmen birodarlaringizga ham ulashib qo'ying.